Assalomu alaykum do'stlar, sizlarga yana bu 26 kanali. Xullas do'stlar, bugun sizlarga ko'pchilik obunachilarimiz so'raganlar uchun aynan Melbet ilovasiga Crash o'yini strategiyasini ko'rsatib berib o'tmoqchiman. Xullas do'stlar, kanalimiz yangi bo'lsangizlar, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroq cho'q tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar. Bizning kanalimizdagi yangi chiqadigan videolarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Telegram kanalimiz manzili video rolga ostida bo'ladi, ya'ni kommentariyada. Melbet ilovasini ham kommentariyada sayt manzilini qo'yaman. O'sha sayt manzili orqali ilovani yuklab olishingiz mumkin do'stlar. Xullas, Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lishni unutmanglar. Bu yerda ham ajoyib stavkalarni tashab boraman. Stavkalarimiz mag'lubiyatsiz, hammasi 100% yutadi. Mana ekspresslar ham, stavkalar ham hammasi o'xshaydi do'stlar. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'linglar. Bu yerdan ham ajoyib foydalanib olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Xullas, Telegram va ilovani yuklab olish manzili kommentariyada bo'ladi do'stlar. Xullas, biz bugungi yangi videomizni boshladik. Albatta like bosishni unutmang. Adin Expert, Linebet va Mailbetda $350 bonus olishni xohlaysizmi? Ro'yxatdan o'tish paytida bonus holatini Adinix Games kazinoga qo'ying va BOSS26 promokodini kiriting. Telegram kanalimiz orqali esa dasturlarni so'nggi versiyalarini yuklab olishingiz mumkin. Do'stlar, mana bizlar Melbetga ham kirib oldik. Hozirda bizani balansimizda ko'rib turganingizdek 12.357 rubl pulimiz bor va bu yerdan gamis o'ylariga kirib, oldindan aytib o'taman do'stlar, hozirgi strategiyamiz faqat Melbet uchun. Melbetdan boshqasiga umuman o'tmaydi. Xullas, Melbet ilovasi yo'q bo'lsa agar sizda, mana bu kommentariyada sayt manzilini qoldiraman, o'sha sayt orqali Melbet ilovasini yuklab olishingiz mumkin. iPhone va Android uchun sayt manzilini kommentariyada qoldiraman. Xo'p, bu yerdan Crash o'yinini tanlaymiz. Bu yer do'stlar, bizning strategiyamiz shundayki, mana shu uchib ketayotgan samolyot 1.9 koeffitsiyentga bormasdan portlasa, biz pul qo'yishimiz mumkin do'stlar. Mana shuni unutmanglar. Bizning strategiyamiz mana shu 1.9 koeffitsiyentga yetmasdan portlasa, biz pul qo'yib foydalanib olishimiz mumkin. Mana bu yerga balans yozlar. 1.49 hisobga olinadi. 2.357 rubl. Garov tikishi bosamiz, chunki 1.9 koeffitsiyentga yetmasdan portladi. Garov tikishi bosdik mana. Garov qabul qilindi. 10 ming rubl pulimiz qoldi. Bu strategiyamizda maksimalni 2 dagon bo'ladi do'stlar. Xo'p, kutamiz. 2 koeffitsiyentga borgandan keyin sraz mana bu yutuqni olish knopkasini ustidan bosamiz do'stlar. Xo'sh, 2 koeffitsiyentga borgandan keyin olamiz mana bunday qilib. Ajoyib. Ko'rib turganingizdek 6434 rubl ushadik do'stlar mana. Birinchilikda turgan 273 koeffitsiyent ushagan ekanmiz. Xullas, normal boshlanishi 5 dagon bo'ldi. Endi mana bu yer summani endi 6000 rublga o'zgartiramiz. Yana kutamiz, 1.9 koeffitsiyentga yetmasdan portlashini kutamiz do'stlar. Xo'sh, kutamiz. Mana 1.09, albatta pul qo'ysak bo'ladi bunga. Xo'sh, ochilsin. Garov tikishi bosamiz endi. Garov qabul qilindi. 10434 rubl pulimiz qoldi. Kelsinga borgandan keyin sraz pulimizni olamiz do'stlar. Ketdi. Ajoyib, mana pulimizni olib uspet qildik. Xullas, 1.98 koeffitsiyent tushadik do'stlar. 11880 rubl. Balansimiz ham ko'rib turganingizdek 22314 rublga o'zgardi do'stlar. 314 rubl yozamiz endi. Yana 1.9 koeffitsiyentga yetmasdan portlashni kutamiz. Hozircha 5 dagon ketyapti. Xo'sh, 1.92, albatta pul qo'ysak bo'ladi bunga ham. Xo'sh, ochsin, garov tikishi bosamiz. Garov qabul qilindi, 314 rubl. Ozgina vaqtni ko'proq cho'zib yuboradigan o'yin bu do'stlar, lekin normal yutuqlari yaxshi, dagon unchalik cho'zilmaydi. Olib uspet qilib bilmadik. 2 koeffitsiyent.
Xo'sh, birinchimiz Dagon bo'ldi. 1000 rubl. Ketdik, bo'lsamiz 1000 rubl, 21 ming rubl pulimiz qoldi. Xo'sh, 2 ga borgandan keyin olamiz. İkinci Dagon 1.69 kasiyenta portladı. Xo'sh, 3000 rubl, 3-chi Dagon. Garov tikish. Garov qabul qilindi. Xo'sh, mana shunday yutuq chiqish ehtimoli yuqoriroq. Kutamiz. Eng birinchilikda turgan ID'lar orasida bizdan ID ekan. Oxir 10.45 bilan boshlangan. Bozamiz. Ajoyib gap yo'q do'stlar. 2-2 kasiyent tushadik. 6630 rubl. Ajoyib 24630 rublga o'zgardi balansimiz, ko'rib turganingizdek. Xo'p, yana bir marta davom qilib ko'ramiz. 500 rubldan bo'lsamiz endi. Hozircha 3 ta dagon bo'ldi, 2 ta bez dagon. 1 ta dagonli, ya'ni 1 ta yutug'imiz dagonli bo'ldi, ya'ni ikkitasi 5 dagon bo'ldi. Xullas shunaqa. 1.95 hisob bo'lmaymiz. 92 dan ham o'tib ketdi. O'zi 1.9 dan kam koeffitsiyentda portlash kerak. O'zi biz 1.92 da bosgandik. O'shaning uchun dagon cho'zilib ketdi. Xo'sh, kutamiz. Xo'sh, 2-5 3 koeffitsient. 4 koeffitsient. 5 6 7 8 9 10 1 o't sakrab ketdi. Men shunga pul qo'ygan bo'lsak ham bo'lar ekan. 5 dagon bo'lar ekan. 16 koeffitsient. Xo'p, kutamiz do'stlar. Xo'sh, mana 1.21 kasent. 500 rubl endi pul qo'ysak bo'ladi. 1.9 ga bormasdan portladi. Garov tikishi bo'lsamiz. Garov qabul qilindi. Kutamiz endi. 2 kasentga borgandan keyin pulimizni olamiz do'stlar. Oldik. Ajoyib. 2-3 kasiyent tushadik. 1150 rubl. Xullas shunaqa. Xullas do'stlar, xuddi mana shu taktika orqali foydalanib olishingiz mumkin. 3 ta bezdagon, 1 ta dagonli o'yin bo'ldi. Xullas, Melbet ilovasi har doimgidek video rolik kommentariyasida bo'ladi. O'sha komment orqali ushbu ilovani yuklab olishingiz mumkin. Melbet ilovasi. Xullas do'stlar, bugungi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan strategiyamiz mana shu edi. Hozir bitta podyetda ham 5-8 koeffitsient ushlashga harakat qilib ko'ramiz. Bu shart bilmadik. Xullas, bugungi videomiz mana shu edi. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha barchalaringizga omad, xayr, sog' bo'linglar do'stlar.